Assalomu alaykum muhtaram zamondosh. Bugungi videoligimiz 1548 va 1600 yillarda yashagan Filippo Giordano Bruno haqida. Italiyalik faylasuf Giordano Bruno Neapolning sharqida joylashgan Nola shahrida mayda dvoryan oilasida tug'ilib o'sgan. U 11 yoshida Neapoldagi maktabga o'qishga borgan. 14 yoshida esa Neapol Dorilfununining boshlang'ich qulliyoti talabasi bo'lib va falsafa, mantiq hamda dialektikadan tahsil olgan. 1565 yil u rohiblik maktabiga o'qishga kirib, falsafa fanlari doktori va rohiblik darajasiga erishgan. Yosh Brunodagi tug'ma iste'dod, ibodatxonadagi kitoblar hamda fe'l atvorlaridagi mag'rurlik va mustaqillik hammasi bir bo'lib o'z ishini qilgan. Bruno ibodatxonadagi din peshvolari bilan kelisha olmay, avval ibodatxonani, keyin esa Italiyani tark etgan. U Shvetsariya, Farangiston, Angliya shaharlari bo'ylab kezib, Tuluza, Parij, Oxford dorilfununlarida ma'ruzalar qilgan. Muhim ilmiy bahslarda qatnashgan. 1584 va 1585 yillari Bruno Londonda yashagan. Bu yerda uning dunyoqarashlari tizimini aks ettiruvchi 6ta suhbatni o'z ichiga olgan kitoblari bosmadan chiqqan. Eslatib o'tamiz, koinot va olamlarning cheksizligi haqida 1584 yil, sabab, ibtido va umumiylik haqida 1584 yil, zamonamizning riyoziyotchi va faylasuflariga qarshi 160 ta asosiy qoidalar. 1588 yil, qahramonona tashabbuskorlik haqida 1585 yil, qiyomatdagi bazm, 30 haykal chirog'i 1587 yil. Bruno 1591 yilning kuzagida Italiyaga qaytgan va 1592 yilning may oyida shakkoklikda ayblanib hibsga olingan. Shu yerga e'tiboringizni qaratishni so'raymiz. Bruno 9 yil davomida turmada ayovsiz qiynoqlar, xo'rliklar iskanjasida azob chekkan. Katolik cherkovi sudi bir so'zli faylasufning irodasini sindirish va o'z qarashlaridan voz kechishga majburlash uchun barcha qiynoqlarini ishga solgan. Lekin Bruno o'z e'tiqodiga sodiq qolgan. Jasur donishmandni o'tda kuydirib qatl etishga hukm qilishgan. 1600 yilning 17 fevralida Italiyaning buyuk farzandi Brunoni gulxanda yondirishgan. O'tda yoqmoqlik, inkor etmoqlik emas. Bu so'zlar alanga iskanjasida qolgan Brunoning so'nggi nidosi edi. Bruno shunday deb yozgan: "Menga ko'pincha sen o'z qarashlaring bilan olamni to'ntarmoqchisan", deyishadi. Ammo aslida to'ntarilgan olamni o'z holiga qaytarishning nimasi yomon? Xudo cheksizlik ichra cheksiz. U har narsada va har yerda hozirdir. Olamlar ham tug'iladi va o'ladi. Ular mangu emas va doimo o'zgarishda. Chunki ular o'zgarishga mahkum qismlardan tuzilgan. Biz to'xtovsiz ravishda o'zgarib boramiz, chunki bizdagi eski atomlar o'rnini yangisi egallaydi. Ruh har bir narsada mavjud va jonli narsaga aylanish imkoniyatidan mahrum bironta zarracha yo'q. Har qanday davomiylik intihosiz ibtido, ibtidosiz intihodir. Demak, har qanday davomiylik cheksiz lahza, ibtido va intihoning bir xilligi inikosidir. Tabiatshunoslarning aytishicha, eng katta va buyuk tezlikning harakatsizlikdan farqi yo'q. Harakatsizlik eng katta hadsiz tezlikdagi harakatdir. Sezgi tasavvurga, tasavvur tafakkurga, tafakkur aql-idrokka, aql-idrok fikrga evriladi. Sezgi cheksizlikni ko'ra olmaydi. Shu bois sezgilardan buni talab qilmaslik kerak. Faylasuflik qilishni istovchi avvalo hamma narsaga shubha bilan qaramog'i joiz. Insonning yerdagi hayoti urush holatidan o'zga narsa emas, chunki u dangasalarning nochorligini
yengishi, yuzsizlikni jilovlashi, düşman zarbasidan ogoh bo'lishi lozim, deydi Bruno. Biz esa har birimizga bir-birimizga nafrat emas, mehr-muhabbat tuyg'ulari oshishini yaratgandan so'rab qolgan holda bugungi videorolikimizga yakun yasaymiz. Keyingi videoroliklarimizda ko'rishguncha sog' omon bo'ling.